Davlatimiz rahbari o'tgan yil so'ngida Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Kengashining kengaytirilgan tarkibdagi yig'ilishida ma'naviyat boshqa sohalardan oldin yurishi, yangi kuch, yangi harakatga aylanishi zarurligini ta'kidlagan edi. Shu asosda Respublika Ma'naviyat Ma'rifat Markazi tomonidan yana bir yangi tashabbusga start berildi. Unga ko'ra, Namangan viloyatining 3 tumanida mamlakatimizda ilk bor uycha tajribasi sifatida mahallalarda ma'rifat targ'ibotchilari faoliyati yo'lga qo'yilmoqda. Shu bo'yicha o'tkazilgan 2 kunlik seminardan muxbirimiz xabar qiladi. Chindan, mahalla bu barchamiz uchun tarbiya o'chog'i, qadriyatlar maskani. Ma'rifat targ'ibotchilarining ham aynan mahalla tizimidan ish boshlashida o'ziga xos maqsadlar bisyor. Endi ular mahalla bo'ylab ma'naviy ma'rifiy masalalar ustuvorligini ta'minlaydi. Bunga to'laqonli ko'maklashadi. O'tkazilgan seminarda shuningdek ularning funksional va umumiy vazifalari haqida ham batafsil tushuntirishlar berildi. Xo'sh, mahallalarda targ'ibotchilarning ish boshlashi yana qaysi jihatlar bilan ahamiyatli? Eng muhim jihati xalqimizning ma'naviyati juda boy ildizlarga ega. Shuning uchun ham aynan mahallalarda ma'naviyat targ'ibotchisini jamoatchilik asosida faoliyat ko'rsatishi har bir xonadonga kirib borishga, yoshlarimiz bilan muloqot yuritishga, har bir fuqaroyimiz bilan gaplashish imkoniyatini beradi. To'g'ri, biz mana turli xil oliy ta'lim muassasasida ishlayapmiz, ilmiy jarayonlar bilan tanishmiz, lekin har kuni mahallada bo'ladigan, har bir xonadonni biladigan, har bitta fuqaroni biladigan, har bitta farzandni biladigan insonlarni targ'ibot jarayonida ishtirok etishi samaradorlikni yanada oshirishga xizmat qiladi deb o'ylayman. O'quv seminarining amaliy qismi tumanning Soku mahallasida davom etdi. Ma'naviyat sektori vakillari bu mahallada bo'lib, mahalla binosi bilan tanishdilar, aholi bilan uchrashuv o'tkazdilar. Uchrashuvda ma'naviy yuksalish sari boshlangan bu xayrli ishlarda albatta mahalla ahlining xayrixoh maqsadlar sari eng katta qadam bo'lishi ta'kidlandi. Aslida milliy ma'naviy qadriyatlarni asrab avaylash o'zini shu yurt fuqarosi deb bilgan har bir insonning eng muqaddas burchlaridan biri ekanligi haqida so'z yuritildi. Uchililigi juda ham havas bilan qarab kelmoqdiman. Bunaqa seminarlarni bizning tumanimizda ham tashkil etishga maqsad qilib qo'ydim. Mana shu mahallalarda tashkil etilgan yettilikka mana shu ma'rifat targ'ibotchisini ham bu endi jamoatchilik asosida tashkil etilyapti, lekin buni agar bilib shu zotlarni to'g'ri tanlab shu mahallaga yo'naltirsak, bu katta samara beradi. Chunki yoshlar tarbiyasi eng katta mavzu. Chunki ertaga shu yoshlarga yondashamiz. Oilalarning mustahkamligi, ajrimlarni oldini olish, ularni to'g'ri tarbiyalash, ularni qizlarimizni ziyoli qilish, bu hammasi ma'naviy, ma'rifiy tadbirlar hisoblanadi. Ma'rifatli oilada hech qachon jaholatga yo'l qo'yilmaydi. Bir so'z bilan aytganda, ma'naviy, ma'rifiy sohadagi ezgu g'oyalar mahallalarda keng quloq yoyadi. Aslida ham targ'ibotchilarning mahallada boshlangan faoliyatidan kutilayotgan natijalar yuksak. Ular endi ayni manzilda yoshlar, oilalar, xotin-qizlar, nuroniylar, qo'yinki barcha qatlam bilan bu borada bevosita ish tashkil etadi. 2 kunlik jarayonlardan so'ng uychi tumanining barcha mahallalarida ma'rifat targ'ibotchilarining ish jarayonlariga start berildi.